Taroz. Namini Ay, yuv. Nima uchun qo'polsiz? Romantikingiz ham yo'q, ozgina romantikroq bo'ling. Romantik bo'lsam yoqaman sanga? Ha. Charos. Ko'zimga qo'lingizni tiqib oling. Nimaga? Sizni bu go'zalligingizni ko'rishga ko'zlarimni haqqi yo'q. Only you. Butun dunyodagi qumlarni bir joyga yig'ib, bittalab sanasangiz nechta chiqsa, men sizni shuncha sevaman. Only you. Bu ham romantikami? Emas. Voy, nima qolib bitta? Niagara sharsharasini nomini Shildir Shildir suv qo'yib qo'ydim. Nimaga? U sharshara nomiga nomunosib. Sharshara nomiga sizni sochingiz munosib. Endi mani sochimni sharshara deb chaqiringlar. Charos. Menga o'zing turgan joydan lokatsiya tashlab yubor. Nimaga? Ko'zlaringda o'zimni yo'qotib qo'ydim. E, siz romantika qilmang, romantika qilishni ham oshirib yuborar ekansiz. Oldingi Abbos bo'ring. Oldingi Abbos yaxshimidi? Unda mana buni yuv. I'm a fireball. Qarang, xotinga qanaqa e'tibor qaratadi. Hech pul kerak. 200 dollar. Sevamanda, sevadida, lekin yorimni xayolida nimadir bor, ha ha ha. Dadasi! Choy olib kelmaysizmi? Chanqab ketdim. Serial ko'rgani ham qo'ymaysan, ha? Olib kelmaysiz, ye. Dadasi, Ha? bunday o'ylab qolsam menga umuman e'tibor qaratmaysiz. Qarang, огород ichidan chiqmayman, faqat men chopib yotibman. Nima bunday siz e'tibor qaratasizmi yo'qmi? Tappilarni qilsam, sigirlarni sog'sam, qo'ylarni boqib kelsam nima bunday qilsam? O'chir ovozingni, ishingni qil. Mol, ketmon sop ekansan. E, to'xtang. Ha? Pul so'ramoqchi edim men. Nech pul? 200 dollar. Ha? Umringda bunday qo'lingga ushlab ko'rganmisan? Ay, bersang ushlab ko'raman. O'zi oyligim 1 million 200 ming so'm bo'lsa, o'tni o'rgunda molga sol. Molni sog'ib, sutini sotib, pulini xohlagan narsangga ishlataver. Ye, qachon 200 bo'ladi? Yig'lama, muhabbat, yig'lama, yoningda o'zim bo'laman. Assalomu alaykum. Manga qara. Xotining bilan gaplashib qo'ymasang bo'lmaydi. Telefondan boshini ko'tarmayapti. Oyi, namcha shu keliningizni yomon ko'rasiz, unchalik emasdir. San mana bundoq yurgin. Aha! Qaynona. Nima qilyapsiz? Sizni xizmatingizda bo'lay. Siz birovni bolasi bo'lib o'g'lim. Ovqat tayyor bo'lib qoldi, oyijon. Man bolam onasi. Qaynab qaynab toshsangiz sovutqichi. Telefoningiz ichidagi hamma narsani tozalabsiz, a? Voy, hech narsa yo'q, xotin, senga xiyonat, vatanga xiyonat. Xo'p, kechqurun yana tekshiraman, tushundingizmi? Bo'ldi, bu xohlasang olib qol. Ketaveraymi? Давай, ketavering. Ha, sen ham sog' bo'l. Xo'p. Damaski, menda ikkitaligini bilmaysan-da, ahmoq. Bersa rozi bo'lsam olasiz.